Yesin Sinema takdim etti. Bolis bola oku ha? Ha, aytaman ku. Tegirmonga kirsa, 10 ta qop un bilan chiqadi bu bola. Mahoni to'g'ri aytgan ekan-da. Aha. Xudoni balosi deb. Umrim qisqarib ketdi-ya, rostdan yo'qoldimi deb. Bu birinchi marta yo'qolish emas. Voy. Yana yo'qolmadi. Yo'q, Tohir o'g'irlab ketgan buni. Tohirmi? Ha, Tohir o'g'irlab ketib, Tohirni uxlatib uydan chiqib, taksiga o'tirib uyga kelgan bu bola. Voy. Shunga yo'qolib qolsa xavotir olma, yetib keladi uyga. Baribir yosh bola-ku. Ha, bu bola emas. Menga qaray, Mahmud aka, necha yosh bu o'zi? 4 yosh. 4 yosh bola shunaqa bo'lsa. Endi amaksiga o'xshaydi. Voy. Tur, nonushta berasan? A, ha, hozir. Uyg'otishga uyg'otdi. Xo'p, xo'p, hozir. Kuchim qolmadi. Olayla. Men qara. Sen darsdan qochmagan. Nega qochaman? Bilmasam gapirmayman. Yo'qmi aytmadi. Ana. Nishonga oluvdim. Sotib qo'yding. Nimaga qochasan darsdan, a? Seni tarbiyam menga topshirilgan. Meni uyaltirmoqchimisan, a? Buvi, hech kim darsga kirmadi-de. Sen kir. Xo'p. Nega kirmasan? Choyni ichib bo'ldinglar. Qani Ilohxonim. Tezda xotirjamlik bo'lsa, omadinglar bersin. Tez kiyinib. Xo'p. Aytib qo'yinglar. Yur Abdulloh. Yo'q, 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 yo'q. Buni o'zim olib boraman. Sizni charchatib qo'yadi buva. Charchatmaydi. Men o'zim borib tashab kelaman. Sizlar kech qolmasdan maktabingizga boringlar. Xola. Ha. Kerosa. Qaymoq olib chiqyapsiz. Voy, aynan ketdi. Anchadan beri chiqolmayman-ey, xola. Valaykum assalom, ke bolam. Yaxshimisiz, xola? Kela qol. Oling. Voy, qaymoq. Ishga ketishdan oldin sizga qaymoq olib chiqdim. Baraka top, ey, baraka top. Qalaysan, Abdulloh? Yaxshimisiz? Zo'r. Yaxshi. Oyis ketgandan beri sal shunaqaroq. Endi-endi sekin-sekin kirishib ketar, aylanib ketay. Ot, choyga qara. Yo'q, xola. Sizni ko'rgani keluvdim. Ishga boray, kech qolay. Ha, mayli. Omadingni bersin, qanday ishga qotirsang bo'lsa. Bog'chaga boryapti. Ha, hozir olib tashlayman. Men o'zim olib boraman, ishxonam yonida-yu. Yo'q, ovora bo'lasanmi? Ovorasi bormi? Ishxonam yaqin. Opang bilan boraman. Yur, Abdulloh. Qo'lni makkam o'sha mashina yo'ldan birdan chop qoladi. Ehtiyot qil. Ehtiyot qil, bolam. Xo'p, xolajon, yaxshi o'tiring. Xo'p. Ehtiyot bo'linglar. Ha, xo'p, xolajon. Voy, xudoim, eson-omon borib kelsin. Tez oyog'ini kiyintirasan, uzoq kiyinadi. Ke. Xola, mayli. Mayli, rahmat. Voy, qaymoqni ko'rinishi rosa shiringa o'xshaydi-yu. Tanjoni sog' bo'lsin. Bog'chada zerikmayapsanmi? Yo'q. Bog'cha peni yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'raman.
Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Adasi bolalarni maktabga tashadingizmi? Tashadim, mana hozir tashab chiqyapman. Adasi ikkinchi telefoningiz qolib ketibdi, tamasdan jig'irlayapti. Haliga oxiri ko'tardim. Xo'p. Aziz fabrika degan bola qo'ng'iroq qildi. Tinchlikmikan deb ko'tarishga majbur bo'ldim adasi. Tinchlikmikan? Voy, 50 ta tug'ildi deb vahmo qilib telefon qildi adasi. Qanaqadir kasal tepdimi tug'ilaga? Qaytib qo'yboryapsizmi? Xudoyim. Bo'ldi, bo'ldi. Men o'zim hozir qo'ng'iroq qilib gaplashib olaman siz bilan. Xo'p, dadasi, ehtiyot bo'ling. Yaxshi ishlay. Zerikmang, xo'p? Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Tinchlikmikan ne unaqa? Bo'ldi ekan yana. Alo. Alo, Aziz. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr. Aka, telefon qilaman, ne ko'tarmaysiz, aka? Ha, shoshib. Uydan chiqayotganimda bilmasdan qolib ketibdi. Nima gap ukam? Aka, ertalab fabrikaga kirsam, 54 ta tovuq o'layotibdi. Yana kasal tegganmi, bilmadim. Iya. Qayerdan bunaqa? Kecha bunaqa gap yo'q edi-yu. Yo'q, aka, bilmadim. Ertalab kelsam shunaqa 54 ta tovuq o'lgan. Hozir endi veterinar chaqirdim. Boshqa tovuqlarni ajratib tekshiryapti o'zi. Veterinar chaqirdingmi? Nima deyapti u? Kasal deydi, emlangan edi hammasi, bilmadim nega. Mansurga telefon qilsam, telefon o'chiq. Mirshod Bahodirovichga telefon qilsam, ular ham telefonlari o'chiq. Xudoim. Sizga qilsam ko'tarmaysiz. Asabim buzilib ketdi oxiri. Xudoim. Shu bir narsani boshlab turasanlar-da. Azgina yo'q bo'lsam, aziz. Aka, endi bizda emas, ayib. Tezroq kela qoling. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir boraman unda. Xo'p, aka, kutaman. Yaxshi. Xo'p. Xudoim. Azgina yo'q bo'lsang bo'ldi yana. Nimadirlar bo'lib turadi. Mayli, shunisiga ham shukr. Bo'la qo'y. Topdingmi? Hozir. Topdim. Men. Bo'ldi bo'lmasa men ketdim. Voy, ko'cha salqin-ku. Alo, xonada shimpriz bor ekan, olib chiqib beraymi? Yo, mashinamda bor. Voy. O'z xonangizda bor ekan eski shimpirlaringiz. Bir pasta kirib tutib chiqdim narsalarimni. Ko'zing olma kesaveradi. Kerakli narsalarni ko'rmaysan-da, kerak emas narsalarni ko'rasan. Bilasan? Voy. Ne unaqa deysiz? Topamadim-da. Mana olib chiqdim-ku. Tutish yoqdimi? Endi sizni xonangiz bo'lganiga tozalab qo'ydim-da. Qaray, ha? O'shanga ko'rib qoldim. Boshqa ishni topmadingmi? Yo'q. Keyin yaxshilab qaragan boshqa narsa ham topasan. Nima? Ishkob ichini yaxshilab qarasang, qizlarning rasmi bor, menga bergan sovg'alari bor. Qara bor. Qara bo'ldim. Hech narsa yo'q ekan. Buni qaray. Bo'pti. Voy. Shpiyon. Mahmudjon? Oqqatqida bo'lib ketibsan-ku. Nima qiling? Necha kundan beri shunda yuribman. Uyga borib kelaylik. Uyda nima bor? Ana sening kiyimlarni kiygin. Uni kiyimlarni kiya olmayman-da. Nega kiya olmaysan? Kiygim kelmayapti. O'zimni kiyimimni kiymoqchiman. Balki o'zim borib kelayman? Yo'q. Kechqurun o'zim borib olib kelaman. Hamma narsani olasan, xo'p? Xo'p. Xo'pmi? Alo. Alo. Yo, o'rta. Qanaqasan? Yaxshimisan, o'rta? Tuzumisan? Qayerdasan? Endi chiqib ketaman. Qanaqasan? Yaxshimisan? Mahmud. Oo. Mansurni chiqarib yubordim. Hozir kasalxonaga olib ketishdi. Shuni aytib qo'yay degan. Ay, rahmat. Yaxshimi tuzum ish qilib? Ha, yaxshi bo'ladi. O'zi endi bormoqchi edim. Ha, yo'q. O'shanga kelib o'tirmagin deb senga qo'ng'iroq qilgandim. Kasalxonaga borsang, uni o'sha yerda ko'rasan. Ey, baraka top. Umringdan baraka top, o'rta. Rahmat kattaga. Hozir boraman bo'lmasa. O'sha shifoxonaga-da, to'g'rimi? Ha, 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 o'sha shifoxonaga. Qo'limdan kelgancha yordam berdim, o'rta. Unutmassan. Omon bo'l. Bo'ldi, bo'ldi. Anu, hali xushiga kelmabdimi? Yo'q, hali. Xat-xabar yo'q. Ha. Mayli. Xabarlasharmiz, Mahmud. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, yaxshi o'tiradi, yo'q, to'g'rimi?
Shifokorlar qarovida bo'ladi. Xavotir olma. Bo'ldi. Asosiysi, olib chiqib oldik. Bo'ldi. Xo'p, rahmat. Rahmat. Salomat bo'lgin, kattakon rahmat. Salomat bo'l. Xo'p. Bo'pti, ketdim. Mahmudjon, cho'chib ketmaysizmi? Yo, rahmat, Mahvona. Yaxshi borib keling. Bo'pti. Voy. Bo'pti. Mashinangiz bu yerda-ku. Bu yerda. Bu yerdami? Mayli, yaxshi boring. Voy. Kuzatib oldingizmi? Hayollarni o'g'irlab qo'yibsiz-da. Opa, qo'ymaysiz-a? Mahmudjon, yaxshi ko'rgan mashinasini qayoqqa qo'yganini ham esdan chiqarib sizga majnun bo'lib qopti. Qo'ysiz-chi, opa. Voy, odamni havasi keladi-ya. Voy, tavba, har qaraganimda havasim keladi-ya. Sizlarga necha marta aytdim, parvarish qilish kerak. Dorilarni vaqtida berish kerak deyman. Lekin baribir kimnikidan keyin 52 to o'ldi. Qolgan to'g'ri. Hammasini ko'rib oldingmi? Hammasi tekshirildi. Lekinchi, bularga aniq kasallik tekkanmi, tegmaganmi bilib olishimiz kerak. Veterinar chaqirganda shuni hammasini tekshirib chiqish kerak. Bu yerdagi sexlarga ham qaragin. Xo'p, aka. Bitta ham tovuq qolib ketmasin tekshirilmagan. Otma! Çünnem, çünnem abi. Bak, tamam. Alo? Alo. Aka? Mahmud? Ola bey, yaxşı mısınız? Ha, yaxşı mısın? İç misin? Yaxşı, aka. Uzun musunuz? Rahmet, ne gel? Hayırdasınız? Ben hazır fermeye geliyordum. Aa, şunun avazı mı? Az yine ben bu toğulaki keserliği tek gereken şunları tekşirim. Aha. Yaxşı. Ne gel bozuldu? Aka, Mansur'u Rauda'dan çıkar o arşı. Hande yaxşı. Anu ruhiy kasalliklar shifoxonasiga olib ketishdi. Endi bu oqlanguchi o'sha yerda o'tirib turar ekan. Mayli, endi o'sha yerda bo'lsa ham bizga tinchlik kerak, Mansurni. Mahmud, tushundingmi? Shunaqa aka. Senchi bo'lmasam hozir borib xabar olgin, hozir bu yerga veterinar ham kelyapti. Kesin bitta xotirjam bo'laman-da, keyin men ham boraman oldinga. Veterinar nima keladi aka, tinchlikmi? Ha, mana bu yerda 50 ta 60 ta tovuqqa kasallik deyapti. Shunga sexni orqa tomoniga olib borib ko'mib yuboribdi. Yo'q, hammasiga ukol qilib emlatilgan edi-ku aka. Emlatilgan, endi nima deysan? Ob-havo, har xil narsada tovuq endi nozik narsa, o'zing bilasan. Shuning uchun hozir veterinar kelsin, bittadan hammasini tekshirib chiqamanda. Keyin xotirjam bo'lib boraman. Menda bir yaxshi taklif bor. Nima taklif? Men bu singlingiz bor-ku, xotini. Xo'sh. Sizning singlingiz to'g'rimi? Xo'p. O'zim ol doktori. Xo'sh, veterinar qilib ishga olsang, pul begaraga ketmasdan aka. Sen ham ajoyib bo'lasan-da. Boshimizda shuncha ish, shuncha g'alva turibdi-yu, shu hazil hozir senga sig'yaptimi, Mahmud? Yo'q, men jiddiy aytyapman. Endi o'zimizda qolardi-da pul. Deyman-da. Sen oxirgi payt faqat o'zingni o'ylaydigan bo'lib qolding. Sen bola? Yo'q, siz o'ylayman, aka, fermani o'ylayman. Mayli, alo. Qo'yingizdan to'kilsa qo'lingizga deysan-da, ha? Ha, ana, o'shada aka. Maqolani yaxshi bilasiz-a? Bo'ldi, bo'ldi. Sen bo'lmasang Mansur oldiga bor, men bu yerdan chiqib boraman. Xo'p, aka. Ishga olasizmi yo shundan gapiring? Bir gap bo'lar, bir gap bo'lar. Sen ham bir qaysarsan, ey. Endi siz xo'jayinsiz-ku? Olamiz, olamiz. Bo'ldi, aka. Faqat men aytganimni qil hozir. Gap yo, aka, bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, aka. Yaxshi borib kel, aka. Xo'p, rahmat. Xo'p. To'g'riga salomating. Qani, bo'lyaptimi ishlar? Eshitaman. O'rtoq boshlig, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tohir o'yini tintuv vaqtida 200 gram gerayin, 60 ming AQSh dollari va bitta qurol chiqdi. Aytdim-ku men. Jinoyatchi deb. Ha. Gumonlarim to'g'ri chiqyapti. Qayerdan o'rtoq boshlig? Hozir kasalxonadan kelyapman. Xo'p. Tohir hali hushiga kelmagan. Barmoq izlari olindi. Ha. Hamma narsani sizdan o'rgansak bo'lar ekan. Mirshod akaning uydan topilgan gerayin idishidan ham barmoq izlari olingan. Agar o'sha izlar bilan Tohirniki to'g'ri kelsa, Mirshod akaning oqlanishi uchun ham sabab bo'ladi. To'g'ri.
Agar meni gumonlarim to'g'ri chiqsa, Tohirni jinoyatini ocholsam, bitta tushlik menda. Ha. Juda ham yaxshi. Bu ishni tagiga yetsiz, bitta emas, ikkita uchta tushlik olib dedi boshliq. Biz ham ishxonaga kelyapmiz. Siz kelyapsizmi? Ha. Kelyapman, yo'ldaman. Ko'rishamiz. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Mayli, xo'p. Assalomu alaykum. Tuzumisan? Ketamizmi? Ha. O'tir, qayoqqa ketasan? Olib ketgani kelmadingizmi? Sen nima deyapsan? Qayoqqa olib ketaman? O'zi zo'rg'i shu yerga olib keldimi Rodidan seni? Hali Tohir o'ziga kelmagan. Qochib ketaman. Shu yetmay turdi. Qayoqqa qochasan? Katta xolaynikiga qochasanmi? Jinnixona bo'lsa bu. Yana ishingga ish qo'shiladimi? O'zi zo'rg'i bu yoqqa o'tqizdim. Rodidi yoniga kira olmasdim. Hech bo'lmasa yoniga kiraman. U bir narsa olib kelaman. Sal kichik bo'lmasa shu jinnixonani hovlisini aylanmasin. Jinnilarni ko'rib sog'lig'ingga shukrona qilib o'tirsang bo'lmaydimi? Hovliga chiqarmasa ekan. Bitta semiz xotin bor. Adiliyani qulab o'tiradi. Qanaqadir dorili ichgin deyapti, ichmayapti. Ichma, o'sha semiz xotinni ko'ynini ol. Ovqat-ovqatlardan ber, yaxshi gapir. Ovqatlandingmi? Yo'q. Shashlab olib bering. Kerak emas. Rohila ham telefon qilib yotibdi, nima deyishni bilmayman. Yo'q, o'ylash kerak edi o'sha Tohir boshiga narsa bilan urishdan oldin. Xotiningni jinnixonada o'tirmasingdan oldin o'ylashing kerak edi. Otingni o'ylashing kerak edi. Seni deb yoqda o'tiribdilar, men bu yoqda yuraman. Oyog'i kuygan tovuqga o'xshab, rovdi jinnixona, rovdi jinnixona qilib. O'zi tilab oldi. O'lsin. Sen esing joydami? O'lsin shu yerda umrbod qolib ketasan. Niyatingni yaxshi qil. Muhimi yomonlik qilmaydi boshqa. Ha, yomonlik qilmagan uchun dadam o'tiribdilar. Sen jinnixonada o'tiribsan. Maza qilib yotsang bo'lmaydimi? Ketgan narsangni olib kelib beraman. Men yuraman u yoqda. Bu tugili yaxshiroq. Bo'lmasa qochaman dema, yaxshiroq bo'lsa. O'tir jim. Yana qilyapti aka. Ber. Alo. Aka. Nima? Assalomu alaykum. Masrur akam qanilar? Tergovchi bilan gaplashyapti. Ha, haligi video zvonok qilib bering. Ish qilib tinchlikmi? Menimcha aldayapsizlar meni. Sen qiz zerikdingmi? Menga qaragan. Zerikyapsanmi? Menga qara. Oliy ma'lumoting bor shekilli seni. Yo'q. Ha, bilinyapti yo'liga. Rodiga kirayotganda ishing tegida telefonni olib qo'yadi. Masrakeyni iPhone'i yo'qolgan. Bu telefoning hozirgi qilayotgan telefoningda kamerasi yo'q. Shuning uchun olib qo'ymadi. Yiqiladigan ishi yo'q. Men shaxmat o'ynagan undan ko'ra. Xo'p. O'zi aytgansiz-ku, har soatda eringni tergagin deb. Men unaqa demaganman. Eringdan xabar olib tur deganman. Rovdaligida ham qiladimi har soatda? Restoranga ketganda qil, ulfatlar bilan ko'rishganda, topoqqa ketganda qilish kerak edi. Rovdada o'tirganda emas. Xavotir olyapman deb, bo'pti. Qilurma. Xo'p. Bo'pti. Men o'chirib qo'y, maqasa pachaklashib. Siz aytmadingiz har soatda qiy. Ey, xabar olgin deganman. Muhimi yaxshi ko'radi. Baxtli bo'linglar. Sigaret bering. Sen chekmaysan-ku? Endi chekaman. Shifoxonadam. Ha? Hayda borishadi. Uyga ketamiz. Meni hayda borishadi, sen emas. Chinda qilgan chinda. Qana qil chakas. Ey bilasin chak. Okey, sigaret chakish mumkin emas bo'pti. Aka, aytdim men sizga chakmang deb. Sigaret emas bu, isiruv tutatib o'tirman.
Ke taşı hesabımız var mı? Seke hiç çıkıp gitse bo'lmaydi mi? Tez o'qirib qo'yishadi ki. Chiroyli qiz. Anajon. Muhammad yo'sin. Qalaysan, Asal? Yaxshimisan? Assalomu alaykum, Azruba. Yaxshimisiz, umrsiz? Yosh bo'lib qoldingizmi? Ha, rahmat. Keling, keling. Sen qalaysan, yaxshimisan? Ha, men sizga. Shinnaganmi? Men sizni olib ketdim. Men sizni tashi tushimda ko'ryapman. Men ham seni tushimda ko'ryapman. Mansur akamning telefonlari yo'qolmadi ya hali ham. Ha, yo'qotib qo'ydilar-ku? Yo'qilib qolar, xavotir olmang. Mansur akam hech ham xabar olmayaptilar. Mansurjon bilan biz ham xabarlashganimiz yo'q, Rohila. Menimcha, Mushod Mahmudovich bilan birgalikda Rodini eshigining tagida o'tiribdilar shekilli. Uyga kelganlari yo'q. Dadajondan xabar bormi? Yangilik bormi? Hamma harakat qilyapti. Xudo xolasi inshaalloh uyga qaytib kelarlar. Undan keladilar uyga. Doding kelyaptilar. Sen uxlab qolgan vaqtingda kelyaptilar-da? Sen ko'rmay qolyapsan. Sen uxlaganda kelyaptilar. Sen uyg'onishing bilan ular ishga ketib qolyaptilar. Sen ko'rmay qolyapsan, Assalom. Chiroyli qiz, qachon uyga borasiz? Tez kunda boraman uyga. Doktorlar ruxsat bersa. Sizcha olib kelasizmi? Kim aytdi buni? Qanday topdi? Gersiz risolat aytdi. Ularni risolat emas, xola degin, xo'p? Risolatni nega xola deyman? Chunki kattalarni xola deyish kerak. Ana qilib man xolam bo'ladi. Chunki u sendan katta. Kattalarni xola deyish kerak. Ha, kichkinaman. Kattalar xola bo'ladi. Ha, nega opam kelmadi? Risolatxon ozgina boshlari og'rib qoldi. Kechki payt ovqat qilib Mahmudjon ishdan kelsa birga kelishadi, sizni ko'rgani. Mayli, sog'liqlariga qarasinlar. Sizchi, o'zingiz o'yling, Rohila. Lecheniyalaringizni oling, dorilaringizni vaqtida iching, ovqatlaringizni yeng. Sizchi, birinchi o'zingizni o'ylamang. Birinchi chaqaloqimizni o'yling. Keyin eringizni o'ylaysiz, xo'p? Maylimi? Xavotir olmang. Mayli. Qonizda chaqaloq bor. Ha. Kichkinagina Muhammad yosin bor. Katta bo'lsa men bilan o'ynaydimi? Ha, albatta. Sen bilan o'ynaydi, xo'p? Ha, siz hech ham xavotir olmang. Sizga qarang, isqini ovqat olib keldim. Mayda chudalar ham bor. Siz yaxshi ko'radigan pechenye ham olib keldim. Rahmat. Siz yaxshi ko'rgan sok ham olib keldim. Tushkunlikka tushish kerak emas. Hammasi yaxshi bo'ladi. Chiroyli narsalarni o'yling. Xo'p? Rosa ko'rib kelib ketgani uchun sizni sog'indim-da. Bir xabar olib kelib kelaverdim. Hech qo'ymadi, men ham olib boring, chiroyli qizni ko'raman, chiroyli qizni ko'raman deb. Shunga birga olib keldim-da. Mayli. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi hali. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men doktor bo'lib shu yerda qolaman. Qolishingga ruxsat berishmaydi, uyga borishing kerak. Sen bu yerda qololmaysan. Nega? Chunki kichkinasan hali. Katta bo'lsang, o'qishga kirsang, yaxshi ishga joylashsang, qolishing mumkin. Xolasi shu yerda ishlasang bo'ladi.
Kendim bak olamam doktor bol. Bemorlarni davolaysan. Ko'p pulam beradimi? Ha, pulam berishadi. Pulni ham biladi, bu hamma narsani biladi. Ko'rdingizmi? Rohila, siz birinchi o'rinda o'zingiz o'ylay. Muolaja yaxshi bo'lyaptimi? Ha, yaxshi bo'ldi. Ancha yaxshimi? Muhammad yozsin, to'xta. Bu yoqqa kel. Mayli, uyga bora qolinglar. O'tir. Qochib ketaman. Rohila, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'pmi? O'zingizni asring. Bizga hali ko'p kerakisiz. Mana toza havoda o'tiring, sayr qiling. Aka, men keldim. Aka. Aka. Akajon, meni eshityapsizmi aka? Gulchiman, keldim siz oldingizga. Meni unaqa qo'rqitmang aka. Sizga bunaqa yotish yarashmaydi aka. Axir siz Tohir bo'lsiz. Ko'zingizni oching. Akajon, qo'rqitmay meni. Nimasilar, hammanglar gaplashib olganmisizlar? Meni bitta o'zim qanaq qilib yashayman axir. Opam ham bu uzoqqa ketdilar. A siz yotishingizni qarang endi. A meni kim uzatadi? Meni boshimda otam bo'lmasa. Ko'zingizni oching aka, meni eshityapsizmi? Aka. Akajon, meni eshityapsizmi? Men o'zi nimaga keldim O'zbekistonga? Meni hech kimim bo'lmasa, yonimda turadiganim bo'lmasa. Nega meni chaqirdinglar? Men o'zi yaxshi yurdim o'sha yerda, o'qib, ishlab. Aka, turing. Sizga gapiryapman. Voy. Aka. Eshityapsizmi aka meni? Men hozir doktor chaqiraman. Doktor. Dilnozaxon bormi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sarvi xola uydami? Ha, uydalar. Sarvi xola? Keling, keling. Voy xudoim. Assalomu alaykum Sarvi xola. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshimisiz? Sog'lasiz, yaxshimisiz? Sog'lasiz, yaxshimi? Keling, o'tiring. O'tiring. Ha, tinchmisiz? Xudoga shukr, qani iloxon. Qani iloxon. Shu xotirjamlik bo'lsin. Hammani omadlari bersin. Amin, Alloh akbar. Yaxshi o'tiribsiz. Xudoga shukr. Zerikmi? Ha, nima zerikaman, shuni ermay qilib o'tiribman. Nima gaplar, Sarvi xola? Voy, hamma gap sizda-ku. Menda gap nima qiladi? Butun qishloqda dudu gap yuribdi. Shaxsiy tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan ekansiz. Voy, tavba. Hali o'zimiz ham tuzu quru eshitganimiz yo'q, siz qattan eshita qoldingiz. Toba. A endi qishloqni BBC'simanku, o'ziz menga shunaqa laqab qo'ygansiz. To'g'ri, to'g'ri. Ha endi bu reja. Meni qizimmi, Dilnozaxonning rejasi. Oyjon, ikkalamiz uyda o'tiribmiz. Bir-birimizni sog'inib qolamiz ko'chaga chiqsak. Ona bola o'tirib-o'tirib ko'chaga chiqmasdan uyda tirchilik qiladigan bo'ldik. Yaxshi. Xabar-xabar qilgan yaxshi. Shu boshlanishiga kichkina qizchalarga lozim ko'ylak tiksak degan. Yaxshi o'ylabsiz. Endi nima deydi? Mana ham yordam beraman. Bir-birimizdan uzoqqa ketmaymiz. Bir-birimizni sog'inib qolamiz u yoqqa ketsak. Shuning uchun endi sizni reja qilib turibmiz.
sizni do'koningizga topshirmoqchimiz-ku. Siz ham foyda qilasiz, biz ham foyda qilamiz. Yo'q, voy men roziman. O'zi shu gapni eshitgandagi shuni reja qilib kelgandim. Shuni aytaman deb o'tiribdim. Fikrimiz bir joydan chiqqan. Ko'ngil yaqin-da. Ko'ngil yaqin. Ko'ngil yaqin. Voy taniso bo'lsin. Rano yaxshimi? Qo'ng'iroq qilib turibdimi? Qilib turibdi. Ammo lekin Jamolga ham shunaqa sog'indim. Ko'z oldimdan ketmaydi. Sarvi xola, ovqatingiz bormi? Sarvi xola, nima yeyman bugun? Pumpillab chiqib qolardi. Sarvi xola, qonim ochdi. Biror narsa ishga bering. Ko'zim oldidan ketmaydi. Esalaman kelsin ishqilib. Mana bu mashinani ham ustaga beruvdim. Baloda ishlab ketdi. Nechta odam keldi eshigimni taqillatib. Eski narsalaringiz bormi? Eski narsalaringiz bormi deb. Eski narsalar yo'q, bu antikvar dedim. Haqiqatdan ham antikvar bo'lib qoldi. Ustiga olib borsam sotmaysizmi dedi. Nimaga sotar ekanman tika degan narsa dedim. To'g'ri qilibsiz, sotmang. Xudo xolasa bu bo'lsa bo'ldi. Bitta yetmay qolsa, desam chiqsa yangisini olib beraman. Hali motorligi bor-ku. Knopkasini bossak g'irr deb aylanadigan. Zo'r reja qilibsiz. Mashaqa. Xolas kelam shunga rozi bo'lsangiz. Mayli. Oldiniga shu 5-6 5-6 berib tursak, keyin qolganiga yurishib ketar. Ha, yaxshi. Shu nevaralaringiz kelib, baris to'lib o'tiribdimi? Xudoga shukr, Xudoga shukr. Yaxshi ham shular bor ekan. Hovlim to'ldi. Umidjonimdan qolgan yodgorim. Tan sog' bo'lsin. Sog' omon bo'lishsin. Omon bo'lishsin. O'lim bo'lmasin. Ha, aytganingiz kelsin, omon bo'lishsin. Hozir mana olabanda choy paydaylikman hozir. Ha, ha, ovora bo'lmang. Shuni aytgani keluvdim. Choy keyingi safar. Choy ichib borarsiz o'sha ishingizga. Ha, do'kon tashab kelganman. O'zim shunasi hisob kitob. Bilasiz-ku. Janozi ish savdon ishi. Shunga chiqib kelib. Mayli, yaxshi o'tiring, xo'p. Mayli, yaxshi, omad bersin. Chiqaman hali, kelaman. Hop, hop, keling. Bo'pti. Yugurib-yugurib yurasiz-a. Ehtiyot bo'ling. Past kelishim kivaling. Yaxshi o'tiring. Mayli. Sal turib kelaman. Dilnozaxon, bu ishimiz ham pishdi. Do'kon tayyor. Rostdanmi? Mahsulot tayyor bo'lsa, do'kon tayyor. Xudoga shukr. Yaxshimisiz? Yaxshi. Men qayerdaman? Siz hozir kasalxonadasiz. Aka, tuzimisiz? Siz kimsiz? Voy, aka, men singlingizman-ku, meni tanimayapsizmi? Doktor, nimaga meni akam tanimayaptilar? Singlim, o'zingizni bosing. Hozir shunaqa holat bo'ladi. Boshlaridan og'ir jarohatlanganlar. Ko'rdingiz, 2-3 kunlab komada yotgan odam hozir endi ko'zlarini ochdilar. Shuni o'zi ham katta gap. Endi sizni tanimasligi bo'lishi mumkin. Bunaqa holat bo'lib turadi. Sababi jarohatlangan odamga shunaqa holat bo'lib turadi. Shuning uchunki bosh miyadan chuqur jarohat olingan. Shuni hisobiga xotira yo'qotilishi mumkin. O'tib ketadimi bu narsa keyinroq? Bu narsa o'tib ketishligini hozirgi kunda aniq ayta olmaymiz. Sababi komadan yangi chiqqan odamni davolanish, ya'ni muolaja olish jarayoni ko'rsatadi. Ya'ni xotira yo'qolishligi bir umrga qoladimi yoki vaqtinchalikmi? Bu narsani faqat tekshiruv va muolaja natijalari ko'rsatib beradi. Ha. Aka, yaxshimisiz? Singlim, siz ko'rdingiz, ko'zlarini ochdilar. Xudo xohlasa, yaxshi tomonga o'zgarishlar bor. Shuning uchun bularga ko'p xalaqit bermaymiz. Tashqariga chiqa qoling. Nima muolajalar bo'lsa, hamma narsa qilinadi. Xo'p, xo'p, mayli. Aka, men ketdim. Yaxshi bo'ling. Yana kelaman.
Xo'p. Qanaqa ahvollaringiz? O'zingizni yaxshi his qilyapsiz? Nima sizni qiynayapti hozir? Og'riqlar, bosh aylanishi, uyqum kelyapti. Faqat uyqingiz kelyapti? Boshim aylanyapti. Bosh aylanishi ham bor. Ko'ngliz aynimayaptimi? Ko'nglingiz ishlay yo'q-a? Yo'q. Yaxshi. Tushunarli. Zo'r. Doim shunaqa bo'lsin. Kundan kunga yaxshilanib boraverasiz. Qani, kiramiz-a? Keldinglarmi? Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Keldik. Keldingizmi? Ha. Opomisiz? Ha. Yaxshi ekan Rohila. Ha, yaxshi. Sizga salom aytibordi. A, meni nima dedinglar? So'radimi? Ha, rosa so'radi. So'radilar. Nima deding? Men aytmadim. Mahvonalari. Nima deb aldadilar? Sizni kasaldi. Siz kasalmasiz-ku? To'g'ri kasalmasman. To'g'ri bolam, to'g'ri. Bo'pti, men kiyimimni almashtirib chiqaman. Voy, o'zim almashtiraman, Muhammadiyosin? O'g'il bolalarning ham xonasiga kiradimi? Uyat bo'ladi. Voy. Voy. Uni qarang. Uyat bo'lishini ham biladi, har narsani biladi. Voy, zo'rg'a borib keldim. Magazindan uni olib bering, magazindan buni olib bering deb har qasha qildi. Alda-balda bo'lib keldim. Opa. Rohila yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Hamma narsasi bormi? Hamma narsasi bor. Xavotir olmang. Rang-ruvlari ham yaxshi. Ancha o'ziga kelib qopti. Ha, yaxshi. Xudoga shukr. Tinmasdan Mansuri so'radi. Oy, opa, shunchun ham bormadim-da. Rohila shunda aldiganimni bilib qoladi. Keyin men ham majbur bo'lib qolaman-da aytishga. Shunga bormadim-da, lekin rosa afsuslanmayman bormaganimga. Xavotir olmang. Men aytdim. Kechqurun Mahmudjon ishdan kelsa birga kelishadi deb aytdim. Mahmudjon bilan birga borsangiz? Rohila indomaydi. Oy. Shunaqa qilaman bo'lmasa. Opa, yaxshiyam siz borsiz-e. Boringizga shukr. Men bo'lmasa bitta chiroyli ovqat qiling. Shunaqa qiling. Men Muhammad Yosinni kiyimlarini almashtiring. Mayli, mayli. Mayli, xo'p. Menga ham shunaqa qizlar bersin. Men ola qol. Nima yangilikda? Mansurjon yaxshimi? Mansurmi? Mansur yaxshi. Yangilikni eng zo'ri. Dada berdi chiqadi. Zo'ri? Zo'r bo'pti-ku. Au, Tohir nima bo'ldi? Tohir ham o'ziga kelibdi. Faqat hamma narsa esdan chiqqanmish. Kechikdi-ku, Mansur oldiga boramiz. Rovdaga, dadam yo'llariga boramiz. Qanaqa rovda? Rovda nima qilasan? Bo'l, tutqon og'ing bor. Ey, bashariy qishdi rosa. Tur ketdi. Biyi, qanaqa jinni qora dadam yo'llariga borish? Bekzod aka? Ne, Rohila? Shu yerdami deysiz? Bekzod aka! Dada, meni kechiring. Mahmud. Seni qiliqlaring meni ko'nglimga sig'maydi. Qo'y, uyda gaplashamiz. Yuring. Dada. Voy. Nega meni tanimayapsiz aka? Men sizni singlingizman-ku, Gulchehraman. Rostdan tanimayapsizmi? Yo'q. Uzr, tanimadim. Voy. Aka, hazillashyapsizmi? Singlingizman-ku? Masigacha mashin, iflos, Mansur sababchi. O'sha sizni urmaganda siz shu ahvolga tushmasdingiz. Bilasan. Hayotim xuddi serialga o'xshaydi. Hech qachon tekis ketmagan. Biri bo'lmasa biri, biri bo'lmasa biri. Nega lekin? Hayot shunaqa. O'nqir chunqirlar bilan qiziq. Har kuni yaxshi bo'lsa ham qiziq bo'lmaydi-ku.